Barcha barchaga assalomu alaykum. Sizlar bilan men yana Zoirjon. Sizlarning kanalimni ko'rib turganimdan juda ham xursandman. Do'stlar, bugun mana Marg'ilon mashina bozoriga keldik. Mana orqamizda mashinalar. Bugun xudo xolasa bir chiroyli video tayyorlashga harakat qilamiz. Demak, hozir videolarni boshlaymiz. O'rtoqlar, mana birinchi avtomashinamiz Matiz avtomashinasi. Stalnoy rangda. Mana yonlarda ko'rinishi. Mana ichki ko'rinishlari. Mana redektori, gazlar qo'yilgan, gazi bor. Va motor qismlari. Hozir salon qismlariga o'tamiz. Matiz, ikkinchi pozitsiya, adashmasam. Zavodskoy o'zini chexollari, linodan qilingan ekan. Mana tablolari, magnitofonlari bor. Mana ichki ko'rinishlari. O'ynaylar knopkada. Nechinchi yil ekan mashina? 2004 a? Qancha yurgan aka? 255 ming yurgan a? Kraska petnolari bor? Kraska petnosi bor, ozgina. Qancha so'rayapsiz aka? 4, ha? Kami bor, o'tib berasiz. Telefon nomeringiz aka? 677 2787 27 27 27 82. Demak, kelishilaveradi, o'tib berasiz. O'rtoqlar, mana navbatdagi Matizimiz. Bu ham demak stalnoy rangda. Mana motor qismlari ishlab turibdi. Mana redektori, gaz qo'yilgan. Mana ichki holatlari. Mana hozir yon taraflaridan o'tamiz. Xo'p, salon qismlarini ko'ramiz mana. Salon qismlari, tablolari. Demak, chexol qilinmagan. Nechinchi yil ekan mashina? 2010-yil. Qancha yurgan? 100 ming yurgan. Kraska petnolari yo'q. Kraska ozgina bor petnolari. Qancha so'rayapsiz aka? 4600. Ozgina o'tib berasiz. Rahmat aka. 4600 so'rayaptilar. Ha, o'rtoqlar, mana yana bir Matizimiz. Bu ham mana stalnoy rangda. Mana ichki qismlari, demak, bu Matizimizda ham gaz qo'yilgan. Gazi bor. Mana motor qismlari. Hozir salon qismlarini ko'ramiz. Salon qismlari o'zini zavodskoy chexollari bilan linodan qilingan, bo'lik tashlashibdi. Mana orqalari. Mana magnitofonlari bor, tablolari. Ona so'rab ko'ramiz akamni. Nechinchi yil ekan aka? 2005-yil. Qancha yurgan? 280 ming yurgan. Kraska petnolari bor? Bor. Ozgina bor kraska petnosi. Gaz nechtali aka? 65-tali. 65-tali metallari bilan bilan. Qancha so'rayapsiz aka? 3800. 3800 so'rayapsiz. O'tib berasiz ozgina. Nomeringiz aka? 532. 532. 30. 77. Xaridorlar bemalol akamiz bilan bog'lanib kelishlari mumkin. Rahmat aka. O'rtoqlar, mana yana bir Matiz avtomashinamiz. Demak, buni rangi oq rangda, best. Hozir salon qismlarini ko'rib chiqsak. Mana salon qismlari. Demak, chexollari, mana ichki holati, tablolari. Demak, linodan qilinmagan, o'zini zavodskoyi. Mana oynaklari pultda. Oynaklar pultda boshqariladi. Nechinchi yil ekan? 2017. 2017-da? Yangi mashina ekan hali. Qancha yurgan? 37 ming. 37 ming yurgan, ha? Temir gazi bor. Temir gazi bor. Gaz nechtali aka? 80 tali. 80 tali gazlari bilan, ha? Kraska petnolari yo'q, ha? Toza. Toza. Radnoy mashina. Ha, luks konditsioner, ha? Qancha qilib beriladi aka? 6200 o'tib beriladi. 6200 dan o'tib beriladi, ha? Nomeringiz aka? 91. 91, hop. 398. 398. 3878. 3878. Demak, kelishib arzonroq bera olasiz. Hisobini. O'rtoqlar, mana navbatdagi avtomashinamiz ham Matiz. Yarki zelyonli rangda ekan. Hozir mana motor qismlari. Ha, mana gazlari bor ekan. Gaz qo'yilgan. Mana motor qismlari. Konditsioneri bor, luks konditsioner ekan. Mana akkumulyator, Atlant akkumulyatorlari. Hozir salon qismlarini ko'rib o'tamiz. Salon qismlari.
چیخال قلنگن لینونم بوگن مینیتفون لاره بار آرکا سالون لاره دبلو لاره همانا دمک اکتا آلد اوینه کناب کده آرکا قسم لاره نیچین چیل اکن؟ کمی ساکیزین چیل کنچه یورگن؟ 226 می یورگن کراس که پیتنو لاره بار؟ اوش آرکا سی پیتنو سی بار آرکا خانات اوزده آرکا خانات اوزده آزگینه پیتنو سی باره اکی؟ گازه نیشتا لی؟ 65 تالی تیمر ولون کنچه سوره یست آقا؟ تورم 300 با خواهد تلیاب تو تو بیرست دیم تو بیرست آزگینه کم بولاده رحمت آقا بزاریز برسن ارتاله منه یه نه متیز افت ماشین هم از دیم رنگ لار آق رنگ ده لکس اشته آزم من متر قسم لاره گروه بود سه دیم گاز بار گاز کویلیه من متر قسم لاره اکیومیلاتر لاره منه چک کورنش لاره آز دیم سلام قسم رو تانش هم از سلام قسم لاره چی خال قلنگه؟ دمک تنه خالت ده نه آرکه لاره دمک لینونم قلنم بگه پولیکتشش بشت ده دمک منه تبلو لاره 272 می یورگن اکن ماشینه معنی تفول لاره بار دمک منه آلده اکی تا اینه گه کناب کده بلون لارن کورو بود سک بلون لاره هم یخش خالت ده یه لینه چی که اگه؟ 2006 yılı ha? Kras kepet ne olarak yok? Az gün ne var kras kepet ne az? Kaçı soru yapsak ki? 2008 et yap, siz de otu biraz az gün ha? 170.000 Burada olma ne? Yine bir ok rayında yedim, hatta izah da maşinamız demek çıraylı halet deyken, az motor kısımlarını koru butsak demek gazları var, gaz koyuştu motor kısımları, akümülatörleri bana içki haletleri demek, hatta izah پرست توی ماتیز اکن آزو سلام قسمونی کورسک من سلام قسم لاره دیمک چی خال قلنگه من سلام لاره چی خال قلنگه تابلو لاره من این تفول لاره بار لینونم بگن لینونم قلنگه خب 173 می یورگن شونه دیمک آزر رحمت لرگی از اکیمزدن سوریمز یلی نتچی ده اکیمونه؟ ماتیزمز یلی؟ یلی نتچی ده؟ 2 میلیون ها؟ کنچه سوری هست اکی؟ 4300 4300 سوری هست از گینه اوتو بیرست اکی؟ سوا بنا اکی بزاریز بیرست ارتاله ماتیز قطاره ده نمک از سپر قطاره گو اوتتیک منه برنچه سپر قطاره ماشین همز رنگ لار آق از مطار قسم لارن کور بودسک bu sparkimiz demek parapan degan. Mana parapan redektori akkumulyatorlari mana yaxshi holatda. Xo'p mana. Hozir salon qismlarini ko'ramiz. Mana salon qismlari. Demak mana. Yaxshi holatda mashina. Mashina mana demak magnitofonlari. Demak mana tablolari. لینونم قلم میگن، پولیک تشلنگین اگن پرپنه نیشتالی اکی؟ ایلی تالی پرپنه، نیچینچ پازیسه بود؟ کینچ پازیسه کنی سنر؟ بار کنی سنر بار 92 می یورگن 92 می یورگن، یلی نیچی؟ 13 2013 چیلی؟ نمی کردیتی هم بار دیزه؟ کردیتی بار، نمی کلیشب کردیتی هم یپلاش لوره ادم نومریز اکی؟ 91 لی 121 21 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
rangi oq rangda. Hozir motor qismlarini ko'rib o'tsak, mana motor qismlari, gazlari bor, metan qo'yilgan. Mana ichki holatlari. ABS bor. ABS. Mana akkumulyatorlari, demak, tiniq holatda ekan mashina. Ikkinchi pozitsiya? Ikkinchi pozitsiya. Motori nechilik? 1.6lik. 1.6 deyim. Hozir salon qismlarini ko'rib o'tsak. Mana salon qismlari. Demak, lilon ham qilinmagan. Mana tablolari. Mana orqalari. Mana oynaylar knopkada. Gazi nechtalik ekan, to'g'ri?
75 talik metan gazı bilan ha? Yili nechi dediz? 2015. 2015-yil ha? Yurgani qancha? 56 ming yurgan. Demak 56 ming yurgan. Demak yangi desak ham bo'laveradi. Qancha so'rayapsiz, og'a? 7000 baho deyapti. Ha, 7000 dan demak o'tib berasiz. Kelishiladi. Nomeringiz? Nomeringiz, telefon nomeringiz? 272 90lik kodi bilan 272 72 55 95. 55 95. Demak, bemalol telefon qilib kelishlaringiz mumkin. Rahmat. Mana navbatdagi avtomashinamiz, bu ham demak Spark avtomashinasi, stalnoy rangda, pozitsiyasi birinchi pozitsiya. Hozir motor qismlarini ko'ramiz, mana motor qismlari. Motor qismlari, mana akkumulyatorlari. Atlant akkumulyatorlar bilan birgalikda gaz qo'yilmagan ekan. Gaz qo'yilmagan ekan. Hozir salon qismlarini ko'ramiz. Mana salon qismlari. Demak, mana ichki holati. Mana rol qismi, tablolari. Mana balonlari, balonlari ham yaxshi holatda. Mana orqalari. Orqalar. Yili nechi ekan aka? 2013-yil. Yurgani qancha? 185. 185 ming yurgan. Kraska petnolar bormi? Bor, kraskasi. Kraskasi bor-a? Qaytlardi? Mashina polni sepilgan. Polni sepilgan, ha. Sepilgan. Qancha so'rayapsiz aka? 502 so'rayapsiz. 502 so'rayapsiz. O'tib berasiz ozgina. Telefon nomeringiz aka? 961 88 48. Rahmat aka, bozoringiz bo'lsin. O'rtoqlar, demak, mana hamon Spark qatoridamiz. Stalnoy rangdagi mana tiniq holatdagi Spark avtomashinasi. Demak, pozitsiyasi 2-chi pozitsiya. Hozir mana motor qismlarini ko'rib o'tsak, mana motor qismlari, demak, gaz qo'yilmagan ekan. Delkor akkumulyatorlari bor. Demak, mana hozirda salon qismlarini ko'rib o'tamiz. Mana balonlari. Balonlari yaxshi holatda. Balonlari yaxshi holatda. Mana salon qismlari. Demak, mana oldilari. Mana oldi qismlari. Nechinchi yil ekan aka? Yili 2014-a? Yurgani qancha? 80 ming yurgan-a? Kraska petnolari yo'q-a? Radnoy. Toza mashina. Gazi yo'q ekan-a? Benzinda. Qancha so'rayapsiz? 6200 baho aytyapsiz-a? Ozgina o'tib berasiz-a? Nomeringiz? Shartmasa nomeri. O'rtoqlar, mana oq rangdagi, demak, bu ham tiniq holatdagi Spark avtomashinamiz. Ikkinchi pozitsiya Euro variant, avtomat korobka deyishdi. Hozir mana motor qismlari, demak, tiniq mana. Gaz qo'yilmagan, benzinda. O'zini ichki holati. Hozir salon qismlarini ko'rib o'tamiz. Mana salon qismlari. Ajoyib. Deyarli yangi mashina. Mana avtomat, chak ishlari, mana tablolari. 2017 aka. 9000 yurgan. 9000 yurgan, ha? Yangi ekan-da hali. Qancha so'rayapsiz? 8.5 ming baho aytamiz. 8.5, demak, o'tib berasiz ozgina. Nomeringiz aka? 98-lik 575 66-67. Demak, akamizni bemalol bog'lanib, kelishib mashinani xarid qilishlari mumkin. Sog' bo'ling aka.